Bugün sizlarga Chilonzor tumanining eng yuragida joylashgan bir xonali uyimizdan ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'rsanglar qattiqligini bilib olasizlar. يا ريتك الطفل قبالي كل شيء من الدنيا ما بديك هنوك السلام عليكم قدر العبونة تلا بزا حاضر Chilonzor تمعنا مكمي كوچا سيدا جالشكن طوري تشك دومي 3 تش دامز برخانوي 33 كوادرات بالكون بريارنگ 3 ريمونت لار يحسي نرسل لار بنا ساتو لار اسيلة ده بسه بو يمزان آگان مزا ازگين ريمونت لار چلا جال لار باروي ده بزا ازگين خوشم چلا کرستيك Hozir mana bitta sotuvga tayyor. Uyimizning narxi 49 ming dollar. Buni olib, masalan, arendaga qo'yib qo'ysam, kamida 500 dollardan turadi. Chunki juda ham qulay joyda joylashgan. Agar masalan, kichkinagina oila bo'lsa, yashasa ham bo'ladi. Lokatsiyani yana bir marta tushuntirib o'taman. Bu yoq Flamingo restorani, bu yoq aeroport mosti. A bu yoqqa bo'lsa, Noze metros 5 minutlik yo'l. Lokatsiya konkretni bomba joyda joylashgan. Yana bitta pluslardan bittasi uyimiz g'ishli. Suv yozda muzdek bo'ladi. Buni g'ishli uyda turadiganlar biladi. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilishingiz mumkin. Bizdan kiritib boringlar, sog' bo'linglar.